Assalomu alaykum, hammalaringizga salom Moskvadan. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan juda ham ajoyib kekslik tort tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman. Marhamat tomosha qilinglar. Bismillahirrohmanirrohim deb idishimizga 250 g unni elektron qozib oldik. Ustidan 5 osh qoshiq kakaoni ilova ramiz. Uni ustidan 1 choy qoshiq tuz solamiz. 2 osh qoshiq Razihati soliba uy sharoitida tayyorlangan va 300 gram shakar solamiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Aralashtirib bo'lgandan so'ngra 2 dona tuxumni chaqib olamiz. Solamiz, ustidan 60 gram xona haroratida erigan slivchli massa solamiz. Uni ustidan 250 mg sut qo'shamiz. Aralashtirib olamiz va mikser yordamida yaxshilab aralashtiramiz. Mana xamirimiz bu shaklda tayyor bo'ldi. Endi listimizni tayyorlab, indamit qog'oz qo'yib quyib olamiz xamirimizda. Duxobkamiz qizib turdi, 180 gradusga qo'yib pishirib olamiz. Mana tayyor bo'ldi keksimiz. 40 minutda tayyor bo'ladi. Ustidan bitta plitka shokoladni eritib olib Ora beramiz. Yaxshilab hamma joyiga surkab chiqamiz. Surkab bo'lgandan so'ngra yong'oqni maydalab olib sepib chiqamiz. Mana bu shaklda bo'lib tayyor bo'ldi. Juda ham oson va kam xarj. Hammani qo'lda keladi deb o'ylayman. Sizlar ham tayyorlab ko'ringizlar. Shu bilan bugungi videomiz oxiriga yetdi. Keyingi videolar chiqquncha xayr-sog' bo'lingizlar. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmangizlar.